Ustozimdan esimda yo'q lekin. Darsda jim o'tirmaganman. Kalta yemaganman. Voy, kalta yemaganman. Kalta yemaganman. Urushib. Maktabda qaysi ustozingizdan kalta yegansiz? Voy, kalta yemaganman. Umuman. Yaxshi chiqishganman-da. Biz kelishganmiz. Maktabda juda zo'r o'qiganman, unaqa kalta yemaganman. Kalta yeydigan ustozlar bo'lmagan bizning maktabimizda. Shu uchun kalta yeydigan holat bo'lmagan. Yo'q. Darsda jim o'tirmaganman. Shu uchun kalta yegansiz. Maktabda kimyo. Nega? Ko'proq gapirganim uchun. Men o'qituvchi, matematika o'qituvchimdan. Yo, o'zingiz maktabda o'qiyotgansizda. Shu matematika o'qituvchimdan. Nima sababdan? Chunki ixtisoslashtirilgan maktabda o'qiganmiz, matematika testdan kam chiqib qolsa urardilar. Прям kalta yeganman. Ha. Наверное, география. Nima sababdan? За то, что болтала на уроке. Maktabda kalta yemaganman. Real. O'g'il bola o'tirib maktabda kalta yemaslik mumkin. Ha, shunaqa. Kalta yemaganman. Dilnoza degan ustozim bo'lganlar. Qaysi fandan kirardilar? Ona tili adabiyot. Nima sababdan kalta yegansiz? Kalta yemaganman. Urushib, anaqa qilardilar. Koyirdilar faqat. Ko'p o'qituvchilarimdan. Masalan, qaysilari? Qaysi fan o'qituvchilari? Ya, hozirlashdim. Maktab o'qituvchilarim urushmaganman. Demak, aqlli bola bo'lgansiz. Unchalik emas, lekin urushmagan. Hop. Qaysi ustozingizdan gap eshitgansiz? Sinf rahbarimdan, boshqa o'qituvchilar ham. Asosan sabab nima bo'lgan? Kechib kelganman. Darsda qilmaganman. Hech qaysi. Maktabda birinchidan 1-sinfdan 4-sinfgacha rahbarimdan Boshlang'ich sinf ustozingizdan. Nima sabab bo'lgan? musiqa ustozimda shu ustidan kulgandikda. Demak, siz ustozingizni ustilardan kulgansiz, sinf rahbaringiz sizni Maktabda yoshligiga qaytsam, endi yoshlikda bilmadim. eng ko'p kalta yegan ustozingiz bo'ladi-yu, baribir eslab qolasiz. Shu ustoz meni urardi deb. Karamat opa. Qaysi fan ustozi bo'lganlar? Bizani Sinf rahbari. polni anaqa o'qitardi-da, shunaqa bo'lardi. Nima sababdan kalta yegan? Endi sho'x bo'lardi-da. Shu uchun kalta. Sho'x bo'lardi, o'zlari endi hozir o'tib qoldilar. Joylardan. Lekin bizani o'qitganlar shular. Mana shunaqa mashinada yuribman. Yaxshi o'qitgan ekanlar, bilmayman, kalta yeganlari yaxshi bo'lgan ekan. Yemaganimda hozir shunaqa yurarmidim. Xudoga shukr. Hech qaysi yemaganman. Demak, aqlli qiz bo'lgansiz. Bo'lmadi, shunaqa bo'lsa kerak. Qaysi ustozimdan? Matematika ustozimdan. Nima sabab bo'lgan? O'sha darsga qatnashmasdim, o'sha daftar ruchkasida o'tirardim. Demak, tartibsiz bola bo'lganingiz uchun Sho'xroq bo'lganmiz. Ustozimdan esimda yo'q lekin. Esingizda bo'ladi, shu ustozimdan shuncha ko'p kalta yerdim. Nodir opa degan kalkulyatorni yerdim ko'proq. Ustoz ham kalkulyator edi. Nima sabab bo'lgan asosan? O'zim sho'x bo'lganman. Sho'x bo'lganman. Sabab? Ko'p kalta yeganman-da. Haligi bir ustozim. Asosiy sabab nima bo'lgan? Sho'x bo'lganmiz-da. Demak, sizda sho'xligi sababli doim kalta yeganman. O'qigan deb. Demak, odam bo'lsin deb kalta yegan. Albatta.